Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, hurmatli Real Estate Murod kuzatib borayotganlar. Bugun mana Chilonzorda joylashgan hovlimizni reklama qilib beramiz. 9-3 sotixlik. Bu hovlimiz Chilonzor tumani, Beshqo'rg'on mahalla, Ipadrom ro'parasidagi mahallada joylashgan. Bu hovlimizda 2 bino, 2 oilaga mo'ljallangan mana. Bu yog'ida ham o'zining oshxonasi, xonalari, bu yerda ham o'zining oshxonasi, o'zining xonalari. Hozir bu uydan boshlaymiz hozir obzorni. Uydan boshlashdan oldin hovlini bitta. Hozir mana. Mancha chiroyli mikroklimatli basseynlar mana. Nasiga mana bemalol 3-4 ta mashina ham sig'adi. Hozir mana bu uyni birinchi obzorini qilib beramiz. Uyimizga kirganda bitta kichkinagina prixoshka mana. Keyin mana bitta katta zal. Keyin mana kirganda sizga chap qo'lda bitta katta hol. Hol mana juda katta, buni bemalol ikkiga bo'lib qo'ysa ham bo'ladi. Yoki bitta mana shunaqa katta hol qilib ishlatsa ham bo'ladi. Holimiz bu. Keyin holdan mana bitta spalni, spalni yoki jetska qilib ishlatsa ham bo'ladi. Bu yerda mana ikkinchi spalniyamiz bu yerda. Bu yerda sanuzel va dushovoylar ichida. Bu uyga. Holdan mana oshxonaga kiriladi bu yerda. Oshxona emas. Keyin bu birinchi binomizda bitta zal, ikkita spalniya, bitta hol, bitta oshxona bordi va men bu o'zbekcha o'zimizni oldingi qurilgan uylarda boloxona deyishardi, mana ham boloxonasi bor o'zini o'tdi. Bu mana letkasi mana. Va bitta mana boloxona buligi, bu xona kerak bo'lmaganiga o'zingiz sklad qilib qo'yishgan ekan. Bu uyimizda hozir odam yashaydi, yashayapti. To'g'ri biz o'zi faqat yangi uylar bilan shug'ullanamiz, no bu uyimizni reklama asosida, to есть uy egalariga reklama qilib beramiz. Hozir endi mana ikkinchi uyni ko'rsatamiz sizlarga. Ko'pchilik mana katta hovlilarni so'raydiganlar bizdan yoki Chilonzor tarafdan ko'pchilik so'rashardi hovlilarni. Mana katta hovli va gitna predlajeniya egalari nomerlarini qoldirib ketamiz. Telefon qilinglar, bog'laninglar. Mana bu yerda tashqaridan sanuzel bitta. Bu ikkinchi kuxna, bu ikkita oila bemalol yerda yashasa bo'ladi. Hozir endi ikkinchi binoni ko'rsataman. Bu ikkinchi binoga kirganda ham bitta katta hol. Katta hol bitta. Keyin bu yerda ana bitta spalniya. Spalniya ham katta mana. Bu yerda sanuzel, bu uyi. Keyin bu ikkinchi binoni mana zal. Mana yana
holga qaytdik. Bu uy to'g'risida yana to'liq ma'lumot olish uchun 97-703-22-55 yoki 90-940-35-52 ga telefon qilsangiz, to'liq ma'lumotni tushuntirishadi va ko'rmoqchi bo'lsangiz, ko'rsatib yuborishadi. Yana bitta mana finalni vid. Real estate Murat. Şu etilgen nömerli boyunca telefon kurasla bana. Ancak ben yemeğe çıralı. Böyle ne?